Assalomu alaykum aziz muxlislar. Mana shu 2019 yil yanvarda sizlarga bir yangi qo'shig'imizni ilindik. Shu opa singillar haqida bir qo'shiq bor edi. Shu qo'shiqni bugun zaps qilib tugatdik. Xudo xolasa mana yaqin kunlarda mana shu qo'shig'imizni mana shu aziz muxlislarimizga taqdim etamiz. Endi bahoni o'zlaringiz berasizlar xudo xolasa. Hech qachon mana sizlarga biz yangi qo'shiq qilishdan hech qachon charchamaymiz. Xudo xolasa 2019 yil ham hammalaringizga muborak bo'lsin, yangi yillar bilan chin yurakdan tabriklayman. 2019 da ham yana ko'proq sizlar uchun yangi qo'shiqlar yaratishga harakat qilamiz. Doim sog' bo'linglar, doim ochiq yuz bilan ko'rishishni Alloh nasib ro'zi aylasin.